Salom, Alexning obunachilari. Bugun men uyimni qurib bitkazdim va bu day ikkinchi kunim. Yi. Ay, Ha, bu nima qilyapti bu yerda? Kipdi bir. Kipdi. Hasta. Ben kipdi. Yo'q, bu emas. Mana. Kayf qilinglar, kayf qilinglar. Mana mod sizga qo'ydim. Kayf qilasizlarmi? Qanaqa bo'larkan? Mod sizga qo'ysak. Men ular tegmas deb modliga qo'yib yuruvdim. Ular paydo bo'ladiganga. Пошёл нахуй dedim-da. Shunaqa dedim-da. To'xtatdim. Yonimda televizor bor. Unga yomon fikrlarga borib yurmaydi. Ey! Z bo'ldim sendan, z. Z bo'lganimni bilasanmi? Endi ortiqcha bloklardan qo'yib tashlayman. Yopisham shartmi? Ey, mana bunaqa blok bor ekan menda. Tak, tak, tak. Televizor ovoziga unaqa gaplarga borib yurmanglar. Men uyimni qurib bitkazdim. Xullas, короче, hozir uyimni ichida ay! Uyimni ichidagi narsalarga o'taman. Turinglar, bitta fokus ko'rsataman. Tirs. Yo'q, unaqa emas edi. Boshqa to'pimni ber deb borsam, vaqtida tashlash kerak. Ey, bu ham o'xshamadi. Men shu ishni qilmaguncha qo'ymayman. Ey, poxuy menga. 8 ta temir bor va menda sanducha bor. Buning ichiga kerak emas narsalarni solib qo'yamiz. Golden apple ham kerak emas. Ishi 100 kun yashamoqchi edim. Bu ikkinchi kecham. Bugun uxlasam ikkinchi kecha bo'ladi, ertaga uchinchi kecha. Tushunyapsizlarmi bolalar? Bu hali birinchi qism davomi. Ikkinchi qismda modlar qo'shiladi bolalar, tushundinglarmi? Edim. Hozir qaranglar. Men shu ishni qilmagunchamga qo'ymayman demoqchi edim. Yeysanmi buni desanglar, yo'q. Mana. Narigi orolga boring, masjidlarda orol bor edi aytgancha. Men o'sha orolga boring. Qayerda? Shundami? Shundami? Yo'q. Demak, u boshqa joyda bo'lishi mumkin. Oyidagi katta toshi. Mana o'xshatdim. Va, tushib ketdim. What the fuck? Mana hozir qum olishim kerak. Ozgina oynaga. Oynayı qancha olgan? Oyna ne bir oy. Hozir men boshqa joylarda orol ko'rgandek bo'luvdim. O'sha yerga boraman hozir. Qum kerak bizga. Yo'q, kemada qora tushadi. Hozir mana bunaqa taxtadan olsak, mana tak ketdi. 17 taga yetmasa kerak-u. Bu yonmaydi-yu. Mana bunday ishlatish kerak. To'xta, stop. Eshikni yoqsa bo'ladimi? Yo'q, bo'lmas ekan. Nega shundan olaveraman, a? Tak. Xato qo'yishga mumkin emas. Xato qo'yish bu o'lim degani desam ishonmanglar. Keyingi videoda ukam ham qatnashadi. Ukam bilan o'ynayman keyingi videoda ikkinchi qismda. Tak mana. Abasho. Qashshoq. Mana endi narigi orolga surib yuborsam ham bo'ladi. Bunga to'g'ri aytadi ukam. Qayoq kerak bo'ladi bizga. Mana lapata yasash kerak. Mana bundan takoy yetsa kerak. Ну, bilmadim. Qayuqan qayuq. Tak. Kerak narsalarni to'shib. Man nima jinnicha ish qildim hozir? Ko'rdinglarmi? Vashita bo'lmaydigan shu. Mana bu haromlar ko'payib ketibdi. Mana haromi. Ama. Mana sigir senga yeysan. Qatga qochsan. Kayf. Masalan, darajangni olaman olganda. Bu birinchi qism tugadi. Bu videolar birinchi qismlar videolarini menga shutdamidi? Shutdamidi? Bir joyda orol bor edi. Hozir boraman. Ha, mana. Ketyapman mana. U yerga borib ko'rmaganman hali. 10 000 ta like qilib beringlar, bo'ldi. Boshqa narsa kutmaymiz. Yaxshi, mayli, mayli. Hech nima yo'q u yerda, man tushundim. Surib yuborish kerak bu yerda. Hozir videoni to'xtatib turaman, bilmadim. To'xtataman.